Hey, barchaga salom, bugun sizlar bilan Jobox, bugun sizlar bilan baronlarni tortib olib kelish o'yinini o'ynaymiz. Sizlar like, подписка larni bosib o'tiringlar. Qani, bizlar ketdi o'yinga. Hozir boshlanishi tung tung sahur, easy easy yuribdi. Still. Tortolmayapman, nimaga tortolmayapman? Ustimdan kulyapti, do'stlar. Ustimdan kulyapti-ku bu. Like bosinglar va подписка bosinglar. Men yangi video chiqaraman shu payt. Yo, uni qanaqa olib ketish kerak? Bu nima? Ha. O'zini bunaqa kuchayish kerak ekan, ovozni вообще pasaytirish kerak ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Ovozni o'chirib qo'yaymi yo? Ha, shunaqa qilib qo'yay. Ha, ana, endi torta olamiz. Ha, endi tushundim. U zo'r o'yin ekan, o'ynasa o'ynaydigan o'yin ekan, zo'r. Чёткий o'yin. Common Lucky Block qani ochamiz. Tung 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 sahur tushdi. 2 dollardan berar ekan, olib yig'amiz, yig'amiz, yig'amiz. Va bu joyga borib open 1,5 ming ekan. 1,5 ming bo'lsa, qani сразу. Baqirma, baqirma. Сразу yig'ib tashlaymiz. Indeks bor ekan. Bu joyda, ha, mana bu joyda strange chiqsa, 1000 strange chiqsa, repeat qilsa bo'lar ekan. Bu qancha bo'lib ketdim, qaranglar, do'stlar. Qani, bir bu yoqqa borib olib ko'raylik buni. Nima tortamayapman? Ha. O, tortdim, do'stlar. Qaranglar, qaranglar. Olib keldim men. Opa. Ko'tarilishini qaranglar. Common Lucky Block ochamiz. Qani, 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 chigit erina, lavadrita bor ekan. Bahramad Muhammad bor ekan. Tik-tak, vu, tik-tak tushdi. Qanchadan berar ekan? 8 dollardan berdi. Boshi zo'r-ku. Hop, biz endi 1,5 mingida Strange 1000 qilib, anavi narsa qilib yuborsa bo'ladi. Repeat qilib yuborsa zo'r bo'ladi. Breaks money, bu nima? Boneka gear. Ha, tezlikmi? Hop, repeat qilib bosamiz. Va ana kuchayib ham qoldik. Pulni olib qancha edi? 1,5 mingga. Da, 1,5 ming. Bu nima? Ha, ko'tarish bu. Tortish degan ko'tarish. Robuxim ko'p bu mani. Mana Griffin bor ekan, Griffin. Hop, bu baqirishiga hech nima qilmasa kerak endi. Man baqiryaptim. Bo'ldi, yo'qol. Do'stlar, Lucky Block olib keldik. Sal internet sal qotyapti. Yoki narsa tugab qoldimi? Vaqt tugab qolgan menimcha. Da, vaqti tugab qolgan ekan. Hop, yana ozgina, ozgina, davay, ozgina. Hoppa, bo'ldi ana. Yo'q, yo'q, menga bu kerak. Ana do'stlar, 30 dan beradi endi. Tez, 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 tez. San keyin odamsan. Ketdik, ketdik. Voy, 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 ana goldni qarang, diamond, diamond. Diamondni olish kerak. Xo'p, ketdik, ketdik. Bu yoqdan tortib ketamiz ana. Davay, davay, davay. Hoppa. Bularni olmaguncha bizani majburlatar ekan. Lekin u joy emas ekan. Water Lucky Block. Davay, davay, davay. Lavadrito, tik-tak, davay, tik-tak. Ey, lavadrito, lavadrito. Va yana tik-tak. Xo'p, mayli. 30, 30. 30 dollardan beradi. Вообще zo'r u. Hozir 1,5 ming yig'ib, anuni olib yuboraylik. Hozir tinch qo'ymaydi unda. Hoppa. Bo'ldi mana. Вообще foydasi yo'q. Hop. Biza rebirth bosib yuboramiz. 10 ming kerak ekanda. Bunga ham Easter qo'shilar ekan. U kattalashishini qaranglar. Voy, necha этаж bu, ey? Sizlar bironta o'xshamas ekan, lekin qani, nimalar bor? 1,5 bor. Vau! Bitta narsasini bersa ekan shu. Qaranglar. Качок вообще bu. Menga bitta bir narsa ber, iltimos. Voy. Voy. Качок ni qaranglar. Yozaylik. Hech nima qilmaydi, hech nima qilmaydi. Bitta so'rasak so'rabmiz-da. Ber endi, bitta bir bermoqchi. Давай, давай, bir minut ber. Ikkinchi этаж ga ketdi. Ketidan ketaylik, zo'r bir minut berar. Yana 3-chi этаж da yo'q, manimcha bir minut bor ekan. Qani do'stlar, omadimiz keladimi, zo'r bir minut beradimi? Yana bir minutlari bormi? Qani, qani, qani. Shuni berib, shuni berib, bo'ldi, shuni berib, boshqa yo'q. Fu, do'stlar, bermoqchi. Wow. Thank you. Ana. Ana, ana. Bo'ldi, bir minutimiz tayyor. Endi sal nohaqlik bo'lib qoldi. Hech nima qilmaydi, hech nima. Hamma ham bu narsaga rozi, men ham rozi, hamma rozi bo'ldi-yu. Nima kerak boshqa? Mana qo'yamiz. Mana sotib olamiz. Lekin sal nohaqlik bo'lib qoldi, do'stlar. Hech nima qilmaydi, hech nima. Hamma narsa vaqtincha. Oh, hey. 6000 dan beradi, qaranglar. Kuchayishni qaranglar, kuchayishni, domlarni ko'tarib tashlayapman. Ko'tarib tashlayman bu narsani, olib kelib bo'yni. Bo'yni olib kel, bo'yni. Hozir bizada 2,5 bor. Hech nima emas ekan. Ha, bor ekan mana. Vo, qanchalik tez bu. Rebit qilib tashlaylikmi sразу? Bir marta rebit qilsam, opa. Va kallasi kattada o'zi. Ha. Buni bir yig'amiz va joyga borib normni odamiz, norm kontent 10 mingdan berar ekan. Uni olib yurgani qancha shunda? Hozir sizlar ko'raylik. Ha, baqir bo'ldi bu ham. Ketdi, ketdi. Bizning tezligimiz bor. Bo'yin tortib ketamiz, qani? Hard bor ekan bu joyda. Mifikni olib ketamiz, mifik. Ya, secret. Sushi secretni olib ketaylik. 2,5 million kerak ekan. Ketdi mana ochib. Ha, bu joyda yozib qo'yar ekan qancha kerak ekanligini. 100 kerak. 1025 kerak. Shunaqa qilib boraveramiz. 10 000 kerak ekan. Bu joydan dushi o'tib ketamiz. 50 000. Hop, bu joy 300 000, bu joy ham ko'p ekan. 300 000 yig'ish oson, 350 000 qilib nima olamiz? Qoch. Qoch. Lucky Block ochamiz hozir. Lucky Block, katta Lucky Block. Olib kelib olamiz. Hoppa. Kattaligini qaranglar. Ebit qilib yuboraylik endi. Brainrot, mana. Hoppa. Mythic Lucky Block. 340 mingni сразу yig'ib tashlaymiz. Nima tushadi? Orqalar, orqalar. U 27 ming. Qani, 16 yo'q. Bor narsani olib qo'yaylik. Hoppa. 3 Bga kuchaytiramiz. Qani, qanchadan beradigan bo'lar ekan? Kuchaytir, kuchaytir, kuchaytir. Hoppa, 3 B'miz hali shunaqa bo'lib turibdi. Endi pasayapti. Manimcha bo'ldi, bo'ldi ana. Bu bir o'ji ekan. Kuchayish lekin vasha oson bo'lib ketdi. Ha. Давай, давай. 3 millionmi? Anu. Bu joyga boradigan. Nechinchi rebitxdamiz hozir? 7-rebitxda ekanmiz. Baqirgani yomon ekanda buni ovozi. Ovozini sal pasayting yana. Hoppa. Bari shunaqa-yu. Bir почти 1,5 million kerak ekan a. Hop, biz hozir bu joydan pulni yig'ib, bu joyga kirib nimalar bor ko'raylik. 17 birga Banhammer 100 milliard. 100 milliardga hech kim bo'lmaydi-yu. Bitta Lucky Block olib kelaylik. Yo'q, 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 shoshmalar, bu joyda ha, yo'q, coil yo'q aytgancha. Ketdik, ketdik, Lucky Block olamiz. Rainbow, Rainbow, просто bizga kerak emas-da bu Rainbow. Legendarniy 67. Kuchaygani yo'q bormi shu mifikni kuchaygani? Oz, oz, oz. Bu ha, SK, E. Expert ketdim. Toksik, toksik. Toksik, do'stlar, toksik. Ketdik, ketdik, qochish kerak. Qoch, toksik kuchaygan, qaranglar. Shunaqa brendlarni olib qolish kerak. Bu traller menga qarab kelyapti. Ana do'stlar, o'tib oldik, toksika kuchaygan. Qani do'stlar? Ko'ramiz. Hoppa. Давай, давай, давай. Balerina olib o'tishdi. U 75 ming. Ana qanchadan berar edi? Ana. Hozir 5 ga borganda, 25 milliardga kuchaytiramiz. Borganda deb. Mana tez ketib boshladi. Уже pulimiz Qashi tez ketyapti, pulimiz qolmayapti. 4 milliondan beradi, 4 million. 1 million bo'ldi hozir rebit qilishga bo'ladi. 80 milliard kerak. Ana odamni olib yurgani qaysi? Izlab ko'raylik. Yo, mana 20 trilliardlik ekan. Qani orqali sotib yubordimmi? Beringlar, mayli, bizaga ham uni berdi-yu. Bizaga ham berdi, endi biza ham beraylik, kibr emasmiz. Bergim kelmadi. Bizda kuchayish qiyin ekan, sal emas, endi vashshe qiyin. Bu nima? Ha, sotishmi? Mana jo'ra sotish turibdi-yu. Easy sotamiz. Do'stlar, Stella Brandda Taco Tuesday keladi-yu, shu payt men ham video olaymi Taco Tuesdayni. Yangi brend qo'shiladi, La Esther Grandemi? Shunaqa yangi brend qo'shiladi, shu payt video olaman va shu brendni chiqarishga harakat qilaman. Men endi qiyin u brend chiqarish vashi. Shu tushir desanglar tushiraman. Shu bilan video tugadi. Sizlarga yoqqan bo'lsa, like, подписка dan bosib qo'yinglar. Hammaga xayr. Va ana sizlar birorta tushiraymi, tushirmaymi, yozib ketinglar uni ham. Barchaga xayr. Like, подписка unutmanglar.